qurbon hayitini nishonlash to'g'risida o'zbekiston respublikasi prezidentining qarori xalqimizning qadimiy va betakror bayramlaridan biri bo'lgan muborak qurbon hayitining mazmun mohiyatida mujassam bo'lgan insonparvarlik ezgulik shukronalik va mehr singari an'ana va qadriyatlarni asrab avaylash hamda keng targ'ib etish ushbu ulug' bayramni mamlakatimizda munosib nishonlash maqsadida birinchi joriy yilda qurbon hayitining birinchi kuni to'qqizinchi iyul shanba kuniga to'g'ri kelishi to'g'risida o'zbekiston musulmonlari idorasi ulamolar kengashi tomonidan qabul qilingan qarorni inobatga olib mamlakatimizda ikki ming yigirma ikkinchi yil to'qqizinchi iyul kuni qurbon hayiti bayrami sifatida keng nishonlansin o'zbekiston respublikasi prezidentining 2021 yil 20 dekabrdagi 2022 yilda rasmiy sanalarni nishonlash davrida qo'shimcha ishlanmaydigan kunlarni belgilash va dam olish kunlarini ko'chirish to'g'risidagi pf 35 son farmoni bilan 2022 yil 11-12 iyul kunlari dam olish kunlari sifatida belgilanganligi ma'lumot uchun qabul qilinsin ikkinchi qoraqalpog'iston respublikasi vazirlar kengashi viloyatlar va toshkent shahar hokimliklari din ishlari bo'yicha qo'mita mahalla va nuroniylarni qo'llab quvvatlash vazirligi hamda jamoat tashkilotlari bilan hamkorlikda qurbon hayiti xalqimizning milliy va diniy an'analarga mos ravishda o'tkazilishi uchun tegishli chora tadbirlarni amalga oshirsin uchinchi turizm va madaniy meros vazirligi transport vazirligi bilan birgalikda yurtdoshlarimiz uchun qurbon hayiti kunlarida mo'tabar yodgorlik va qadamjolarga ziyoratlarni tashkil etish maqsadida qulay sharoit va imkoniyatlar yaratsin to'rtinchi o'zbekiston milliy teleradio kompaniyasi o'zbekiston milliy axborot agentligi va boshqa ommaviy axborot vositalariga qurbon hayitini nishonlash bilan bog'liq tadbirlarni keng yoritish tavsiya etilsin beshinchi o'zbekiston respublikasi prezidentining ayrim qarorlari ilovaga muvofiq o'z kuchini yo'qotgan deb hisoblansin oltinchi mazkur qarorning ijrosini nazorat qilish Узбекистан республика с нейбош, Вазара Арипов. В Узбекистан республика с президентом Нимбаш Камилов за Узбекистан республика с президента ,э, Шавкят Марзияев.